Xotinini tahqirlagani aytilgan erga nisbatan 12 noyabrda boshlangan sud ishi bugun davom etdi. Haqiqatan ham fakt yo'q hech qanaqa. Men so'raymanki, shunga qarab o'zingizning ish nima qilishingizni, meni kechirishingizni xohlayman avvalo. O'sha uchun har kechirib boshqa bu takrorlanmaydi. O'tgan sud majlislarida guvohlar tinglangan edi. Ular orasida 3 yil oldin mustahkamga tibbiy yordam ko'rsatgan tez tibbiy yordam shifokori Ortiq Adhamov ham guvohlik berdi. Чунки памперс шумаха нарса, что оно не растворяется, понимаете, как например, воду пьем, растворило, что-то поели, оно там кашу превратилось. Памперс, а то и памперс, что не пропускает и не растворяется. Что вы чуны сразу? Памперс или майдет, да. Памперс или майдет, я могу сыграть майдет. Вы нарсаны, мне учили воды из дома. Я начал там, Ushbu videodagi holat aslida mustahkam 19 avgust sanasida tog'asining uyiga to'yiga borib, ularnikida tunab qolgani va hech kimning telefonlariga javob bermaganidan so'ng eri tomonidan kaltaklanadi. 1 soat 7 daqiqa davom etgan sud majlisi yakunida hukm o'qildi. Hukm. O'zbekiston Respublikasi nomidan. Sudlanuvchi Karimov Sherfoz Hamzayevich. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 103-chi moddasi 2-chi qismi. 105-chi moddasi 2-chi qismi G bandi bilan aybdor deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 103-chi moddasi 2-chi qismi bilan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 105-chi moddasi 2-chi qismi G bandi bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 59-chi moddasiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazosi umumiy tartibli koloniyalarda o'tatilsin. Jazoni o'tash 2020 yil 24 avgustidan boshlab hisoblanadi. Ruxsora Blakulova, Samarqanddan.